Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana biz bugungi videoda yangi yil arafasi tovuq go'sht narxlarini qisqacha tanishtirib qo'yamiz. Hozirda Andijon viloyati Shahrixon tumani shahar markazi ana Optim yonidagi tovuq go'shtlar savdo markazidamiz. Mana bu yerda ham bor. Bemalol kelaverasizlar, xudo xohlasa yangi yil arafasi arzonlatib berishadi. Kelinglar aka, assalomu alaykum. Acha bilamiz 27 ming qilamiz sochlarimiz, bu bedrolarimiz ham 27 ming. Ayaqlarimiz ham 27 ming kilosi bular. Mo'lay kelasi 30 ming aka. Mo'lar 36 ming lashkasi aka, umuman suvay yo'q. Mo'lar 30 ming so'mdan. Mana bu kelamiz 27 ming so'm shashlik bo'lib dimlamalarga bo'laveradi. Jigarlar 6 ming so'm, ko'takalar 10 ming so'mdan aka. Bo'yin go'shtlarimiz 10 ming so'mdan. Bu yerga mana bu kelamiz 30 ming so'mdan. Aronimiz KFC qanot 30 ming so'm. Baliqlarimiz 33 ming so'm, minta kallasi yo'q, ichi tozalangan. Kelaverasizlar, xudo xolasa. 33 ming aka. Chirikka, chirikka savdolarimiz bor aka mana. Sharxon Optimning yonida aka. Chirik nomerlarimiz bor, plastiklarga, humo oddiy hammasi yetovdorlar bor. Nasiya ham savdo bor, kelsanglar bo'l, go'sht olsanglar bo'l. 150 qo'yib yuboramiz, xo'y yuringlar. 060 13 13 93 li. Bu telefon qilasizlar shu nomerga. Kelaverasizlar. Keling aka, qanaqasidan beraylik. Bundan qo'shaymi kelar aka? Qaysi yangi yil arafasi hammasini narxi olsin. Mana ular 10 ming. 5 ming. Hammasi 27 ming. Mana ular 10 ming. 35 ming. 30 ming. Mana ular ham 30 qonot marinovka tayyorlar ya. Butun tovuqlar ham 27 ming, 30 ming. Bemalol kelaverasizlar, har kuni shetdamiz, ertalabdan kechqurungacha. 24 soat. Ha? 99 ding. 327 90. Lakin rasanya ini profesional.